Yunusobod tumani Osiyo ko'chasida joylashgan. Bu yoq tarafimizda shunday metro minordan kevurish, bu yoq tarafimizda bo'lsa Gidromit Center chorog'asidan kevurish. Yo'l yuzida alohida turgan binoni 2-chi, 3-chi va tepa qavatda terrasamiz ijaraga topshirilyapti. 2-chi qavatimiz 502 kvadrat, 3-chi qavatimiz bo'lsa 420 kvadrat va terrasamiz ham 502 kvadrat. Biznesingiz uchun, masalan, kafe qilinadigan bo'lsa, 3-qavatimizni olib, tepasida terrasasini qo'shib olsangiz, juda katta vidlari ham shaharga qaragan. Hozir men sizlarga har bitta qavatimizni birma-bir ko'rsatib, video obzorini qilib beraman. 2-chi qavatimizni o'rtada bu yerda liftimizni joyi turibdi. Hozircha gipsa karton bilan prosta obshit qilib qo'yilgan. Bu 2-chi qavatimizga kirishimiz open space xonalarga bo'linmagan. Ko'rayotganingizdek, shundan mana oldi oynalari shu yo'lli yuziga qaragan. Ko'rayotganingizdek, yo'lli yuzidagi bino panoramli oynalar qilingan. Elektrika, santexnika hamma ishlari bitgan. Faqatgina o'sha devorlarimizga rang berilsa bo'ldi. Ko'rayotganingizdek, pollarimiz ham hammasi qilingan. Bu yerda radiatorlarimiz qo'yilgan. Xullas, bu qavatimizning atapetilni sistemalari mana dvux konturni kotellarimiz hammasi qo'yilgan. Ya'ni shunda o'zingizlarni sohilarga qarab devorlarning rangini berib, bemalol ishni boshlasangiz bo'ladi. Bu yerda mana alohida dvux konturni kotellarimiz mana mana shu qavatimiz uchun bu pajarni chiqish kirish eshigimiz. Open space ko'rayotganingizdek, keyin endi men sizlarga hozir 3-chi qavatimizni ko'rsatib o'taman. 3-chi qavatimizda xonalarga shunaqa bo'lib qo'yilgan. 3-chi qavatimizni ko'rayotganingizdek, mana shunaqa xonalarga bo'lingan. Yana misol uchun kimgadir kattaroq open space kerak bo'lsa, buni bemalol buzib turib, katta ochiq joy qilib olsangiz bo'ladi. Mana shunaqa oldima-ketdan xonalarga bo'lingan. Bu yerda ikkita o'zimizni sanuzilimiz joylashgan va orqa tarafga qaragan oynalari va bu qavatimizni shunday tepasida terrasamiz joylashgan. Hozir men sizlarga terrasamizni ham ko'rsatib o'taman. Bu qavatimiz 420 kvadrat. Misol uchun bu qavatimizni agar kimgadir ofis kerak bo'lsa, ofis uchun bo'lib ham ijaraga olsangiz bo'ladi. Liftimizni oxirgi qavatimizgacha bemalol chiqadi. Ko'rayotganingizdek, bu yerda shunday chiqishimiz bilan oxirgi qavatimizda mana shu navesli burchagimiz qilingan bu yerda va qolgan tarafi ochiq. Ikki yo taraflama chiqsak bo'ladi. Bu pajarni tarafi vixidi, bu bo'lsa asosiy liftdan chiqurish vixidimiz. Ijaraga topshirilyapti. Bu joyimiz 502 kvadrat. 3-chi qavatimiz bo'lsa 420 kvadrat va 2-chi qavatimiz ham 502 kvadratdan. Mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Joy egalarini bemalol telefon qilib to'liq ma'lumot to'g'rasizlar.